tariximizning buyuk shaxsiyatlari haqida so'z yuritar ekanmiz, siz azizlar bilan avvalgi mavzularimizda fors, xususan Movarounnahr futuhotlarida o'zining katta hissalarini qo'shgan sarkarda Robi ibn Ziyod haqida tanishgan bo'ldik. O kishini islomni yoyish yo'lida qilgan xizmatlari, fors yerlariga dinni olib kirish haqida so'z yuritdik, hikoya qildik. Forslar bilan bo'lgan to'qnashuvda musulmonlar g'alaba qozonishi Robi ibn Ziyod hayotidagi juda baxtiyor onlar edi. Keling birgalikda o'sha islom lashkarlari xursand bo'lib turgan bebaho odamlarga sayohat qilib, mavzuyimizning asosiy qahramoni bilan tanishgan holda uning sarguzashtli hayot haqida so'z yuritamiz. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu davrida islom Ozarbayjon ostonalarigacha yetib keldi. Usmon ibn Affon davrida islom Buxoro ostonalariga keldi. Musulmonlar dinining g'ami bilan hayotini o'tkazar ekan, ular ulkan cho'qqilarni zabt etib, dunyoda aziz va mukarram bo'lib hayot kechirdilar. Qachonki musulmonlar o'zi bilan o'zi ovora bo'lib, silai rahmni uzib, dinining g'amidan ko'ra dunyo g'ami ularni qamrab olar ekan, o'sha davrda musulmonlar xor bo'ldi, mag'lubiyatga uchradi, mustamlaka qilindi. Robi ibn Ziyod rahmatullohi alayh forslar bilan bo'lgan jangda zafar quchargan, bu g'alabali kunlarda u bilan birga doim xizmatkor yurardi. Janglarda u bilan birga jang qilardi. Quli, xizmatkori jangda shiddatli kurashishiga guvoh bo'lgan Robi ibn Ziyod fors ustidan qozonilgan g'alabadan xursand bo'lib, o'z qulini ozod qildi va unga o'ljidan tushgan moldan o'sha davr uchun juda katta boylik, 30 ming dinarni ham berdi. Bu xizmatkorning ismi Farruh bo'lib, Alloh yo'lidagi jihodlarga oshiq bo'lgan mujohidlardan edi. Robi ibn Ziyod vafotidan keyin ozod bo'lgan Farruh Madinai Munavvaraga qaytib keldi. U joydan uy sotib oldi. Soliha ayolga uylandi. Erkin va sokinlikda o'z hayotini jufti haloli bilan o'tkazardi. Aynan ana shu damlardan Farruh oldida ajoyibotlarga boy sarguzashtlari boshlandi. Farruh sahobalarni ko'rgan, ularni dindagi shijoatidan namunalar olgan inson edi. U uylanganiga ko'p bo'lmay, o'z yorini, uyini, muqaddas vatanini tark etib, Alloh yo'lidagi jihodga safar qilishni iroda qildi. Safarga tayyorlanar, o'zidagi katta boylik, 30 ming dinarni ayoliga topshirib, uni saqlab qo'yishni, kerakli joylarga ihson qilib turishni tayinladi. Ayoli o'sha damlarda homilador bo'lib, tug'ilajak farzandining tarbiyasiga qattiq e'tibor berib, ayoliga shunday dedi: farzandimizga sizga bergan bu dinorlardan uning tarbiyasi, ilmi uchun sarf qiling. Oshganini qaytib kelganimda berarsiz. Sizlarni Allohga omonat qilib topshiraman, dedi. Farruh uydan chiqib ketar ekan, farzandidan, suyukli yoridan 30 yilga ajralayotganini bilmasdi. Ha, ular bejizga tarixning buyuk shaxslari qatoriga kirmagan. Alloh yo'lidagi ishlar uchun barchasidan voz kecha oldilar. Hanzala radhiyallohu anhu eslang. Uylangan kunining ertasiga Uhud g'azoti boshlanib ketdi. Birinchi kunni ayoli bilan birga o'tkazib tong ottirdi. So'ng Rasululloh bilan Uhudga chiqib ketdi. Muarrixlar aytadi: Hanzala o'sha kecha ayoli bilan qo'shilgan edi. Ertalab jihodga chaqirilganda yuvinishni unutib junub holatida jangga chiqdi va shahid bo'ldi. Uni farishtalar tushib g'usl qildirdi va G'osilul Malaika, farishtalar yuvintirgan kishi nomi bilan tarixga kirdi. Farruh uyini tark etarkan oradan yillar o'tdi. O'g'il farzand tug'ildi, voyaga yetdi. Farruhning ayoliga Farruh janglarda shahid bo'ldi degan xabar yetib keldi. Ayol erining haqqiga duo qilib, eri omonat qo'ygan 30 ming dinarni o'g'lining ilm olishi uchun sarf qildi. Uni Madinadagi eng kuchli olimlar qo'liga shogird qilib berdi. O'g'lining buyuk inson bo'lishi yo'lida onasi dinarlardan ayamay ishlatdi. Vaqtlar o'tib, o'g'li butun Madina shahri bo'ylab katta ustozlar, ulamolar nazariga tusha boshladi. Buyuk inson tarbiya topayotgandi.
o'g'il qori bo'ldi. Faqihga aylandi. Muhaddis, mujtahid olim darajasiga yetdi. Va Madinai Munawvaradagi Masjidun Nabaviy, Rasululloh masjidlarining bosh imomi etib tayinlandi. Farruxning o'g'li katta bo'ldi, uylandi. Oradan 30 yil o'tgach, Farruh Madinaga qaytib keldi. Izlab-izlab uyini zo'rg'a topib uyga kirdi. O'g'li uyga begona kishini kirib olganini ko'rgach, haramimga o'g'ri tushdi deb o'ylab, otasi ekanligini bilmagan Farruhga tashlanib qoldi. Shu chaqda ona Izor uyg'onib hujrasidan chiqib keldi. O'z erini 30 yildan so'ng ko'rdi-da tanidi. "Ey o'g'lim, ey o'g'lim Robiya, bas qilgin, bu sening otang Farruh bo'ladi." deb uzoqdan qichqirdi. O'g'li Robiya otasi ekanligini bilgach, qattiq xijolat chekdi va tiz cho'kib uzr so'rab qo'lidan o'pdi. 30 yillik ayriliqdan so'ng oila yana jamlandi. Ota o'g'il uzoq suhbatlashdi. Ota qayerlarda jihod qilganligi, boshidan kechirgan 30 yillik mujohidlik hayoti haqida so'zlab berdi. Namoz vaqti bo'ldi. O'g'li Robiya masjidga chiqib ketdi. Otasi Farruh ham uning ortidan chiqdi. Namoz tugagach hamma imomni o'rab olgan, uning darsiga diqqat bilan quloq solardi. Farruh o'g'li buyuk olim imom ekanligini bilmasdi. Farruh imomga qarar, ammo uni odamlar o'rab olganligi sababli ko'ra olmasdi. So'ng bir kishidan: "Hoy birodar, bu imom kim o'zi? Nega odamlar uni bunchalik yaxshi ko'radi?" deb so'radi. Boyagi odam: "Shoring qurgur. Madinada yashab shunday buyuk kishini tanimaysan mahr. Men Madinaga yaqinda keldim. Ko'pchilikni tanimayman" deb javob berdi Farruh. Bu kishi Rasululloh masjidining imomidir. Bu kishining suhbatlariga odamlar mushtoq bo'ladi. Bu kishining suhbatiga kimlar kelganini bilasanmi? O ana bu kishi Avzoiy bo'ladi. Ana bu kishi Imom Abu Hanifa. Ana bu kishi Imom Molikiy bo'ladi. Bizning imomdan dars olish uchun kelishgan. Farruh, imomingizni ismlari nima deb so'radi. Boyagi kishi: "Farruh ibn Robiya. Otasi 30 yil avval jangga ketib qaytib kelmagan" deb javob berdi. Buni eshitgan Farruh qattiq yig'ladi. O'g'lining buyuk martabada ekanligini ko'rib, quvonch yoshlarini tutib tura olmadi. Yig'lagan holda uyga qaytib keldi. Ayoli yig'layotgan Farruhni ko'rib: "U sizning o'g'lingiz bo'ladi. Siz bergan 30 ming dinarni faqat uning ilm olishi uchun sarf qildim. Ey kuyovim Farruh, sizga 30 ming dinar yaxshimi yoki o'g'lingiz yaxshimi?" Xo'ngirab yig'lagan ota: "Albatta, bunday o'g'ilni bizga hadiya qilgan Allohga hamdlar bo'lsin. Men sizdan va o'g'limizdan roziman" dedi. Alloh omonatlarni zoya qilmas. Farruh homilador ayolini yolg'iz holda Allohga omonat qilib ketgandi. Alloh sadaqalarni ko'paytirib berguvchi, mehribon, duolarni ijobat qilguvchi, o'z yo'lida harakat qilib turgan bandasini mukofotsiz tashlab qo'ymaydigan buyuk qudrat egasi bo'lgan zotdir.